Ulgurarmikan? Soqolingizni ham qilib. Qilib qolamiz. Tekinga aka, tekinga. Xo'sh aka, soqolingiz bo'ldi, sochingiz ham bo'ldi. Ozgina vaqt ajratsangiz, yuzni ham chizib qo'yamiz. Bo'ldi, vaqtim yo'q ana. Qilamiz dedimmi? Qilamiz. Robiya, Bahromov kelmadimi? Yo'q, hali. Tushunarli. Yuzlarni tozalab oldi, endi почти bir 15 minut tursa, yaxshi bo'lib ketadi. Qanaqa 15 minut aka? Shoshaman, уже 2 soatdan beri o'tiribsizlar. Boring. Shoshilmay aka, ozgina boramiz lekin. Atak futbolda yutadi. Nima deding? O'zi Realdamisiz, Livasiz? Da. Sizga hammasi yoqdimi? Da, da, yaxshi. Mana pidjakingiz ham shu yerga ekan. Rahmat. Kelib turing. Hop. Barbershop Kul jamoa eng zo'r jamoa. Men hammani yaxshi ko'raman. Ha, bugun nechta klient bo'ldi? 25. Ha, yaxshi kun bo'libdi lekin. Hali kostyum bilan situatsiya boshqacha bo'ldi. Yaxshi ham chiqib ketdi. Bahrom aka, kelib tur. Bo'pti, Robiya, siz nima? Biz yoningdamiz.